Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana 500 kilolik Scal Max'ni murabbichasini hozir ko'rsatib o'taman. Mana o'zini komplektiga 60 61 зарядник i bo'ladi. Боковой oynasi bo'ladi, kaskasi bo'ladi, домкрат ключ i, keyin jeketchasi bo'ladi. Скамейка si bo'ladi orqada. Наклейка lar yopishtirilyapti hozir. 5 ta akkumulyator 61lik. Bunda ham chip sistemasi mana. Chip sistemasi yondi. Bunda ham аварийка faralar yonadi mana. Mana. Harakatlanish orqaga. Diqqat, harakatlanish orqaga. Diqqat, harakatlanish 500 kilogramga moslashtirilgan. Diqqat, harakatlanish orqaga. Diqqat, harakatlanish orqaga. Endi Diqqat, harakatlanish orqaga. Mana shuni zontikligi ham bor. Mana bu zontiklik. Bu 800 kilogramlik zontiklik. Mana oldi qismi заводской quyma zontiklar mana bunday. Mana. Juda ham shamolni, yomg'irdan to'sadi. Juda ham qulay. Ручной tormoz, пониженный si bor. Radiolari, дворник lari даже motorchalik ishlaydi. Так, uni bunday qilib ko'tarasiz. Yukingiz bemalol yukni bemalol tushiradi. Bu ham xuddi shunday 1500 miya motor, 6 ta akkumulyator. Ressorlari ikkita ressor, ikkita prujina, 4 ikkita amortizator bor. 450 ga 500 ballon размер i, detallari qalin. 3 oy defektiga ishlashiga 1 yil garantiya beramiz. Доставка xizmatlarimiz ham bor. Narxiga kelsak, 12 million so'm, Buxoro bo'ylab yetkazib beramiz. Boshqa oblastlarga, boshqa viloyatlarga kelishilgan holda. Manzilimiz Buxoro viloyat, Buxoro tuman, Galovosoyda joylashgan. Mana shu oq дом ni tagida. Bu yoqdan kelish G'ijduvondan o'ng qo'lga, shahardan kelishga chap qo'lga. Bemalol kelishlaringiz mumkin, xarid qilishlaringiz mumkin. Nomerlarimizni qoldiramiz. Murojaat qilishlaringiz mumkin.